Assalamu alaykum aziz qarindoshlar. Bu vaqtlar xayrli bo'lsin. Hammamizga ma'lum bo'lganidek, bu virusning dunyo miqyosiga yayilishi bilan hamma yerda asosiy jihatdan o'qishlar, xizmatlar to'xtab, hammamiz uyimizda bo'lishga majbur bo'lib qolyapmiz. Hamda mushkullarda YouTube qaraydigan bo'lsak, nurg'un kishilar, nurg'un YouTuberlar kino tavsiya qilibdi, uni tavsiya, buni tavsiya qilibdi. Hamda biz kompyuter va turmush qanali bo'lish sifatimiz bilan o'zimizning sizlarga tavsiya qilishga loyiq ko'rgan ba'zi har xil tillardagi, har xil soha, har xil kasbdagi darslar bor. Biz buni bugun sizlarga tavsiya qilamiz va buni qanday ko'ramiz, birma-bir ko'rib chiqamiz. Buning ichida ham Uyg'ur darsimi bor. Shu shaklda hozirgi bu karantin kunlarimizni texmo ma'nilik vaqtimizni qimmatga ega qila oladigan bir o'rganish ichida o'tkazsak, balkim uyda zerikib qolmasligimiz mumkin. Shaxsan men shu karantin kunlarida ko'p narsani o'rganib oldim va o'rganishni davom qilyapman. Onun bilan birga o'zimniki bilgan doiram bo'yicha shu kompyuter va turmush qanallari orqali sizlarga yetkazishga tirishyapman. Bu shaklda davom qilyapti. Shunlashgan shu qanalimiz orqali bizga ergashgan mush darslarni ko'rayotgan qarindoshlarning mush karantin vaqtini va yoki boshqa vaqtdagi bo'sh vaqtlarini o'rganishga, ilgirlashga, yangi narsalarni o'rganishga sarf qilishni umid qilman. Undan so'ng biz ishni o'zga kelaylik. Balkim bilishinglar mumkin, bir hafta ilgari shu Python'ninki dastlabki seviya programlash darsini e'lon qilgan. Ko'rilishi va inkaslar nihoyat yaxshi. Biz dahi dushanba kuni uningki ikkinchi qismlarini e'lon qildik. Kelar haftadan tortib yana davomli o'xshash shaklda, o'xshash vaqtda davomini e'lon qilishga tirishamiz, e'lon qilamiz inshaalloh. Ham shuning bilan bir vaqtda boshqa darslarimiz bor, bularni ko'rib foydalansanglar bo'ldi. Uningdan keyin bu to'r bekatdagi xatlarni mana shakl chiroyli qilish darsimi mishadi bor. Mana to'r bekatlardagi xatlarni chiroyli qilishtirilgan. Unda esa kanalninki e'loni tugadi. Shuning bilan davomga kelaylik. Ko'rayotganinglardek uy dars nomida boshqa bir kanal bor. Bu kanalniki asosli o'tilgan darslari shu harakat grafiki, After Effects, mushunga o'xshash uch o'lchamlik modellaylash. Buningga munosabatlik darslar bor. Bularni ko'ribmi? Mush After Effects deganda gigant detallardan azto'la xabaringlar bo'lib qoldi. Hammasi tamoman Uyg'ur dars. Buni tavsiya qilib qo'ygan bo'lay. Undan boshqa Udemy deb bir platforma bor, ya'ni maxsus tor ma'rifi bor. Bütün dunyoga ait danliq oldin qatordagi tor ma'riflardan biri. Qarasanglar buniki markazi San Fransisko, ya'ni Amerika, Kaliforniya shtatida. Qurilish vaqti 2009. Hamda biz ortiq gapni qilmay bevosita ichiga kiraylik. Kirgandan keyin mana shaklda bir ko'rinishlarni qarshılaydi. Qarasanglar bu yerda laylashni tutinglar. Programlaylash va har xil soha bütün darslardan har xil tillarda chiqadi. Buning ichida Uyg'ur tilidan darsdan faqat shu After Effects, ya'ni shu video sin bir taraf qilish va uch o'lchamlik laylash munosabatli darslarmi bor. Buni birozdan keyin ko'rib o'tamiz. Oldindan biz buningga bir kirishni yoki a'zo bo'lishni ko'rib chiqaylik. A'zo bo'lib chiqishda ilgari buningdagi nurg'un haqsiz usul ko'rayotganinglarda haqsiz darslarni sizlarga tavsiya qilma. O'zinglar yaxshi ko'rgan darslarni telefoningizga tushirish orqali yoki bevosita kompyuterdan ko'rish orqali mush vaqtinglarni nihoyat ma'nilik o'tkaza olasizlar. Undan so'ng bu o'ng taraf ustidagi Kaydol deganni bosish orqali bu yerda ism, xat sanduqi va shifr kirish orqali a'zo bo'lsanglar bo'ldi. Meniki a'zoliqim bo'lganligi uchun bevosita ochaman. Qarasanglar, men ilgari setib olgan yoki men ko'rishni davomlashtirayotgan ba'zi darslar bor. Mana shaklda chiqadi. Men aslida sizlarga tavsiya qilgan haqliq darslar bor. Qarasanglar, nihoyat a'zam bo'lgan. Endi qaraydigan bo'lsanglar, bu yerda uy darsi deb biz ko'rib o'tdik YouTube kanalida. Shu YouTube kanalininki Udemy'dagi darslari. Bularning hammasi Uyg'urcha dars. Adobe Premiere'ninki, After Effects'ninki qarasanglar, mana yangi darslar. Ana mana uch o'lchamli laylash, mana shu mush qarindoshlarimizni qo'llash yusidanmi 25 lira, 30 lira pulni, 50 lira pulni hech qanchalik gap emas. Haqiqatan bu darslarga ozliq qildi hatto.
Bu şekilde görüyorsanlar bo'ldi. Agar buni ocholmay qolib qolsanglar yoki topolmay qolib qolsanglar, mazkur darsninki ostida ulanmasini qo'yib qo'ymay, o şekilde bevosita ichib setvasanlar bo'ldi. Buning ichidan birdan bir yaxshi dars After Effects'ning 2015 nashrining darsi bevosita bu yerdan ko'rsanlar bo'ldi. Masalan, bu yerda o'zimniki hisobim ochiq bo'lmag'achqa, mana shekilda chiqadi. Men bir qatim bu yerda ichib oldim emasmi? Shuningdek, bu yerda yangilayman. Yangilagandan keyin mana chiqadi mana. Bevosita ichildi. Endi men bu yerdan mana yaxshi deganini besib, kursa git deganini bosamiz. Men bosgandan keyin qarasanglar mana. Açıyla. Ko'rayotganimizdek After Effects detalning ko'rinmasi shundan iborat. Ya'ni ko'rish unumi yuqori bo'lgan. Bunga o'xshash kishining ko'zini unumlarni, alayli unumlarni yasay olamiz. Bularning hammasi Uyg'urcha dars. Buning o'zi yaxshi bo'lganligi uchun sizlarga bevosita ichib ko'rayapman. Mask iqtidori bilan ichib bevosita ko'rsatalyapman. Tanishib chiqilay. Bu şekilde görüşünü davamlaştırmak oldu. Yani ki ma üstündeki paylaş arkalık, baharlaş arkalık, mayadaki adres arkalık etrafımızdaki yanlışlarıma tavsiye kısak buludu. Ondan ise qarasanglar, mesela kurslarım degeni bassak. Ma'lan hammasi mendeki dersler ilgari uylangan yoki o'rganishni davomlashtirayotgan darslarim. Mana bu hozir avtomatik qo'shildi bir qatim ochgandan keyin. Qarasanglar, endi masalan, ma darsni setilishini ko'rsatib qo'yay. Bevosita ma sepete ekla yoki hemen sotib ol. Ya'ni ma ostini bossanglar bevosita setib olganini ko'zga chiqadi. Buni bosgandan keyin ma shaklda chiqsa, men qarasanglar ilgari setilish ishlatgan kartalarimdan numar ekan. Mesela mayatga yeni bir kart eklaydigani bo'lsak, bu yerda kartning ismi, bu yerda kart nomeri, inovatlik vaqti, oqirdagi bexatarlik kodi yoki bexatarlik nomeri deganlarni kirgizish orqali bevosita ma'lum bossanglar, oxirlashida shuning bilan darsni ko'ra olasizlar degan gap. Setilish usuli bu shaklda. Unda olsa mayada mana nurg'unlagan haqsiz grafik laylash munosabatlik darslar bor. Tunji bo'lib o'zimninki kasbiy munosabatlik darslarni tavsiya qilay. Bu adresni mazkur videoni ostida qo'yib qo'yma, bevosita shartni tushirasan bo'ldi. Masalan, qarang, buni ochgandan keyin bevosita hemen kaydolanma, ya'ni bossanglar, mush darsga a'zo bo'lasizlar. O'zingizlarning hisobiga qo'shilgan kurslarni ko'radigan o'rinda bevosita chiqadi buni bosgandan keyin. Yana bossanglar, shu darsga munosabatlik qancha qism, qaysi kategoriyalardan bo'lingan hammasi chiqadi mana. Qarasanglar mana. Bu şekilde bu yaxshi darslar. Buni mazkur videoni ostiga qo'yib qo'yma, erishasanlar bo'ldi. Undan keyin 3 o'lchamlik laylash. Ma Blender degan detalni o'zi yaxshi detal, bevosita tushirib qachilay olasizlar. Buni o'rganib qo'ysanglar, qarasanglar nurg'unlagan yaxshi darslar bor, bularni paylansanglar yaxshi. Undan keyin chizim, ya'ni rasm chizish. Buni munosabatli nurg'un yaxshi darslar bor. Undan keyin shu fotografchilik, buni munosabat darslarmi bor, har tillardagi. Hammasi yaxshi. Undan keyin qarasanglar logo laylash debdi. Buni ko'rib qo'ysanglar ziyni yo'q. Undan keyin UI UX, ya'ni ko'rinish laylash, Photoshop. Yani Photoshop mabiyamqi grafik laylashning ishidimi bor. Ana bu o'yin laylashi, shu 3 o'lchamdagi realistik o'yinlarni laylashning yaxshi darslari. Undan keyin Pythonning yaxshi darslari, JavaScript'ninki ko'rayotganlardek darslar chiqa. Linux, PHP, WordPress, Java, Microsoft Word, Microsoft Excel. Ondan keyin Android, bu video analizi. Ondan keyin video analiz degan uçur analiz qilish. Ondan keyin germancha, ispancha bu şekilde til o'rganish darslar, maxsus darslar bakana. SQL, sondan munosabatlik darslar. Qarasanglar, hammasini men shu videoni ostiga qo'yib qo'yma, bevosita aşağıdan yechib paylansanglar bo'ldi.
Çoxum paydalanışdan ilgiri dərsni beşidi göstərgəndək, çoxum Udemy'ga a'zo bo'lib kirgandan keyin, undan keyin darslarni ko'ra olasizlar. Xo'sh, shuna qilib bugungi darsimiz oyoqlashdi. Shu karantin kunlaringlarni texmo ma'nilik, bexatar o'tkazishinglarni umid qilma. Undan so'ng darsimiz mushachi bo'lsin. Texim ko'p qarindoshlarning foydalana olishi uchun darslarimizni o'zaro tavsiya qilib qo'yishni, texim yaxshi bo'lgan darslarni ishlay olishimiz uchun qonunimizga ergashish bilan birga darslarimizga bosh barmoq bosish orqali yoqtirishni unutmag'aysizlar. Allohga omonat.